assalomu alaykum hurmatli dasturchilar bu video darsda sizlar bilan logout qismini ko'ramiz biz shu paytgacha logout qismini ya'ni chiqish qismini yani mana qo'lda bajardik ya'ni session ID ni o'chirib tekshirib ko'rgan edik endi mana shuni endi Django jangoni funksiyasi orqali bajaramiz Django da o'zida logout degan tayyor funksiyasi bor mana shuni ochib hujjatini ko'rsak mana tayyor misollar misollara keltirilgan ga argument sifatida request beramiz va undan hech qanday xatolik qaytmaydi va shunchaki o'zi o'sha session id ni o'chirib yuboradi va tizimdan chiqarib yuboradi mana shu narsani hozir ko'rib o'tamiz demak birinchi dan boshlaymiz logout uchun alohida urel yasaymiz keling buni logout deb nomlaymiz nameiga ham xuddi shuni yozamiz logout va bu yerga ham logout user deb nomlaymiz va bu funksiyani view ichida mana endi yozamiz bu yerga logout funksiyasini yozish uchun birinchi uni import qilishimiz kerak mana e'tibor beradigan bo'lsangiz jango control ous hammasi logout login authenticate hammasi mana shuni ichida joylashgan mana bular ketidan vergul qilib qo'shib qo'yamiz logout mana endi ishlatsak bo'ladi logout request beramiz va shu e bilan chiqarib yuboradi va keyin kerakli sahifaga ochish kerak kerakli sahifani ochish kerak keling buni login sahifasini beramiz ya'ni redarectiz birinchi return deymiz redirect login shunda logoutni bosgan paytiyani chiqish tugmasini bosgan paytimizda u foydalanuvchini tizimdan chiqazib yuboradi ya'ni session idni o'chirib yuboradi va login sahifasini ochadi mana bo'ldi endi mana bu hidrga kirib kerakli oreni ko'rsatib qo'yamiz ya'ni chiqishni bosgan paytda aynan shu logout urelni ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi mana bo'ldi ana endi ishga tushirib ko'ramiz mana bu login bir shablonni o'chirib tashlasak ham bo'ladi bizga kerak emas mana ishga tushdi tekshiramiz hozir mana kirish kirish qismi bo'lib turibdi ya'ni hech qanaqa foydalanuvchi tizim kirmagan mana hozir kiramiz adi kiramiz mana kirdi mana chiqish paydo bo'lib qoldi ana endi chiqishni bosamiz chiqishni bosamiz natijada mana foydalanuvchini -no chiqazib yubordi va mana bu tizimga kirdi shu bilan bu video darsimiz tugadi keyingi video darsda biz ro'yxatdan o'tish qismini ko'ri o'tamiz keyingi video darsda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling